Таджики богаче. А, Самарканд, Бухара, там много таджиков. 58 oliyjanob inson, suyukli yor, mehribon ota, chin do'st Isroiljonga mehr to'la salomlar. Imtihonlaringizni avval baholarga topshirib, oilamiz bag'riga tezroq qayting deb Dildora yozganlar. Bu yana va yana takroriy xabarlar bizni charchatdi. Jamul-jam qilib bir marotaba yuboring. Keyingi xabar menga yashashga umid berayotgan. Sami center здесь. Yaxshimisiz? Biz yaxshimiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni sog'indim, judayam keraksiz bizga deb juft halolingiz muhabbatdan salomlar ekan. Sevinchim ham kelayotgan ayyomlar barchamizga muborak bo'lsin. Vodiy sadosi Yevropada gulxazalarga alohida salomlar. Ravshan singlim Dilafruzdan. Xayrli kun, borim borlig'im hayotim dam mehribonim deb Bahodirning Saidadan salomlar. Ularni uyda farzandlari bilan eshityapmiz Yomg'irdan Dilnavoz keyingi soatda yana bir Risk. necha Svetoforni. Risk yozishingiz yonida. mumkin. Ya'ni bu soatda salom maktubi o'z nihoyasiga yetadi. Undan so'ng esa kim bizni qayerda tinglayotgani haqida kunlar o'tsin. Salomim o'g'lim Qosim Hojiyev aziz va xonadon do'stlariga sog'lig'inga qara. Seni yaxshi ko'ramiz. Sen uchun doim duodamiz bolajonim. Akang Umid, onang Donoxon aya Qibraydan deyilgan xabarda. Sog'inchli salomim umr yo'ldoshim